egasi deyilgandan faqat toy ma'noni tushunmasligimiz kerak. Bu yerda ulug' dinni egasisiz bunga dinga ta'min qilsak ham bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hayotlarini hammasi avvalidan oxirigacha o'rganadigan bo'lsa, tug'ilganlardan hattoki payg'ambar bo'lmasdan oldingi davrlarda doimki vafot etgangacha bo'lgan so'zlari bo'lsin, amallari bo'lsin, harakatlari bo'lsin, hammasini o'rgangan olimlar, ulamolar biror nuqsonni topa olishmagan. Payg'ambarlarda bo'ladigan hislarning hammasi Zot sharifda jam etilgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kun Umar roziyallohu anhu va bir necha sahobalar bilan ko'chada ketib ketishgan ekan. Bir Yahudi insondan qarz olgan ekan. Xurmoni. Qarz olganligi sababidan u Yahudi ularning olimlar, ulamosi ekan. Tavrotni yaxshi bilgan inson ekan. Uni ismi Zayd ibn Sa'ala degan Yahudi ulamosi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bilamiz. Bashoratlari Tavrotda, Injilda, Ilohiy kitoblarda hammasida kelgan. Shularning kitobida yozilgan ekanki, oxirgi zamon payg'ambarini bitta xislati har qanday holatda ham unga g'azab qilinsa ham, unga ozor yetkazilsa ham, unga zarar berilsa ham, u hech qachon g'azablanmaydi, doim hali muloyim bo'ladi degan narsa bor ekan. Shu ma'noda sinash uchunmi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yo'llarini o'zi tutdi. Ey Muhammad, mendan olgan qarzingni tez qaytar. Sen bundaysan deb haqoratlab ketgan ekanda. Shunda bilamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobiy ikromlarning ichida eng shiddatlisi bo'lgan Umar roziyallohu anhu yo'llarida ekanlar. Ya Rasululloh, ruxsat bering, qilichni yaroq boshlab, hozir bu badbaxtni tilini kesib tashlayman, boshini sabtaga olib tashlayman deb o'dag'aylab ketdilar-da. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: "Ey Umar, o'zingni bos. Sen xato yo'ldasan. Bu seni ishing to'g'ri emas. Sen agar menga ham, bunga ham yaxshilik tilaydigan bo'lganingda menga aytishing kerak edi. Ey Rasululloh, Allohning rasuli, bu insondan qarz ekansiz, qarzingizni chiroyli ado eting. Bunga bo'lsa, ey Allohning bandasi, bu inson sendan qarz bo'lsa-da, qarzingni chiroyli talab qilgin. Inshaalloh bu inson sening qarzingni albatta vaqtida to'laydi deb unga chiroyli nasihat qilishing kerak edi deb. Endi bu insonga dag'dag'a qilib, buni qo'rqitib, qalbiga bir xos solganliging sababidan endi sen unga kafforat qo'ysan. Qarzingni ham beraman va 20 so'm xurmo ham berasan degan gapni aytganlarida hangi Yahudi bo'ldi, siz haqiqiy Allohning yerdagi oxirgi zamon payg'ambari ekansiz. Men bunga amin bo'ldim deb o'sha yerda o'zida shahodat kalimasini keltirgan. Va shuning uchun biz Zayd ibn Sa'ala roziyallohu anhu Yahudilardan kam